o'zbekistonda 15 yoshli bola 300 dollardan 3000 dollargacha daromad qilsa bo'ladimi yoki ayol kishi qilganda bo'ladi do'stlar assalomu alaykum assalomu alaykum ahli youtube Men sizlarga haqiqatdan ham hozirgi paytda 15 yoshli ya'ni maktab o'quvchisi bola qiladigan biznesni gapirib beryapman uy sharoitida bemalol 220 ga oyiga 300 dollardan 3000 dollargacha daromad qilish imkoniyati bor qanday qilib necha pul qilayapsiz qanaqa biznes deganlarga ko'pchilik tushungan bo'lsa kerak perchatka ishlab chiqarish biznesi haqiqatdan ham do'stlar mana eng qizig'i bor mana shu станой bir yilda bepulga qoladi voy manga kattaroq mani o'zim ko'rsatgin mana qaranglar ko'pchilik rossiyada ishlaydi chetda ishlaydi koreyada ishlaydi kelib bitta jentraga yo bitta malibuga yo bitta malibu jentra nexia uchga soqqani qilishadi baqa kelib o'sha o'n ikki ming o'n besh ming o'n olti ming dollarga bitta jentrani oladi keyin chiqib olib kira qilishni boshlaydi kira qilishda kira qilishda bormi bolalar u oxirgi ish kira qilish u kiradigan odam baraka topmagan juda mingta kirakashdan beshta oltitasi zo'r bo'ladi to'qson beshtasini puli baraka qilmaydi mana sizga tayyor tayyorurib ket ttayyor станной narxi ikki ming sakkiz yuz dollar bitta mana shu ikki ming sakkiz yuz dollarli sтанок kuniga o'n bir dollar pul topadi o'n o'n bir dollar pul topadi bir yilda uch ming olti yuz dollar pul topadi mana shu ikki ming sakkiz yuzga olasiz bir yila bepul qoladi bir yilda mana shu moshina sizga beshta moshina oling o'sha jentrani puliga ho'p uch ming dollardan hisoblaganingizda ham beshta moshina olsangiz o'n besh ming dollarga siz bir yildan keyin mana пожалуйста o'n sakkiz ming yigirma ming dollar topasiz mana shuni puliga siz o'zigizga moshina oling pulingizni puliga moshina oling o'zingizni pulingizni o'zingizga ishlating nima qilasiz uni moshina olib chira qilib qiynalib endi qanday ishlaydi sтanoy nimani ishlaydi sстаной hozir mana sizlarga mana shu yerdi egasinia mana shu yerda bir o'ttiztacha станой bor o'ttiz xil har xilidan bor bu yerda umid akamiz o'zlari перчатка ishlab chiqarib sotadilar вообще muammo yo'q endi bitta narsa ko'p odam manga kommentariy yozadi peрчаткаni sotalamanmi yo'qmi sizlar manga savol beringlar savolimga javob beringlar ha aytmoqchi savolimga javob berishdan oldin bir oyni ichida eng en zo'r kommentariyga va'da va'da 100 dollar beraman eng zo'r like, eng ko'p like yaqqan kommentariyga 100 dollar от души shuning uchun mana savolga javob sizlarga qachon qurilish o'zbekistonda yoki butun dunyoda to'xtaydi shu savolga javob bersalaring mana oybek aka ikki yildan beri odamlar qurilishni to'xtatadi butun dunyoda quriladigan joy qolmaydi o'shanda perchatkalar ketmaydi desalari ha ketmas ekan deyman lekin Amur temur davrida ham qurilish bo'lgan hozir ham agar amir temur davrida bu sтанойlar bo'lganda o'shanda ham к sotilardi bu перчаtк qurilish qurilish hech qachon to'xtamaydi perчатка hech qachon qolib ketmaydi shuning uchun qo'rqmasdan bu yerda mana umid akam o'zlari sotgan mana bu man eski modellar buni oybek ko'rsatmay qo'yvering degandi man sizlarga ko'rsataman bu model sotilmaydi buni juda qiyin ishlatishdi hozirgi paytda oybek aka mana dedi o'sha o'n besh yoshli bola bemalol bitta bola o'ttizta станнойni boshqaraveradi sabab nimaga chunki menemyoiganini bu снанной polniy avtomat mana полный avtomat ya'ni o'sha knopkalarni larni programmasini bosib qo'yadi rus tilida bosib qo'ygandan keyin yigirma to'rt soat davomida ishlaydi o'sha bitta bolani qiladigan ishi mana chiqayotgan перчаткаlarni olib taklab и shu упаковка qilib mana bu yerdaa tashqarida hozir ko'rsatamiz qilib taklab упаковка qiladi keyin m o'zini yog'laydigan joylari bor mana aka olib keling umid aka mana mana bundaq qilib yigirmata yigirmata o'nta o'nta qiladimi taklab turib turib bo'ldi bozorga tayyorlab qo'ysa bo'ldi keyin buni ora orada qiladigan ishi yog'lab ketish kerak joy joyini yog'lab yoq yo tozalab be'sa стао полный yuz foiz avtomat buni haligi turib olib boladi keladi yog'laydi bir kunda bir mahal ipini almashtirib qo'yadi ipini qo'yib qo'yadi rezinkalarni bo'ldi shu bilan kirib uyda otib uxlayveradi yigirma to'rt soat ishlayveradi charchamaydi hech narsa qilmayydi bitta narsa bor odamzod odamzod yigirma to'rt soat ishlaolmaydi siz odamzot lekin sizni pulingiz puliniz mana yigirma to'rt soat ishlaydi va sizga pul ishlashni boshlaydi ho'p endi yana ham to'laroq ma'lumotni hozir umid akani o'zidan olamiz assalomu alaykum aka vaalaykum assalom ho'p mana shu yerda syomka qilaveramizaka man shui shunday ilib olamiz aka nechta stanok bor hozir sexingizda hop yigirma beshta stanok bor hammasi ikki yuz yigirmaga ishlaydimi ikki yuz yigirmaga uyda tokiga ishlaydi uyda tokiga ishlaydi endi ana q'i qo'shnilarga ovoz eshitiladimi eshitilmaydmi misol chun ochiq joyda bo'lmasa eshiroqmin bo'lsa eshitilmaydi eshiradi biz endi bu sa hozir o'chirib qo'ydik sabab shax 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 qilib ishlab turadi oshanh so'rayotgan tashqariga eshitiladimi yo'qmi deb so'raykanmiz aka ho'p bir kunda bitta станной pолlный avtomat o'sha har kuniga yog'lash kerakmi buni hop buni bir haftada ikki marta yog'lanadi и e, vallarini o'zi автоматиски yog'laydi chunki yog'lash tizimi bor mana yon tomonda o'zini o'zi ham yog'lab ham ketadi o'zini o'zi yog'laydi siz bir haftada bir marta ikki marta mana shu ignalar turadigan joyiga yog' tomizib qo'yasiz bo'ldi bo'ldi bir haftada ikki marta keyin puxlani tozalab turidilari bo'ldi boshqa hsh keyin shu ip qo'yib turiladi ha ip qo'yib turiladi bitta ip qo'ysangiz misol uchun mana bu xb ipi bor uch soatga yetadi a manular haftaga yetadi mana faqat soatgai bir haftada bir marta almashtirsaular bir hafta anavnisi ikki haftada tugaydi ikki haftada tugaydi a bu vaобще dam olar ekanda bemalol shunaqa playstationni qo'yib olib pubji o'ynab o'tirib ish qilaverarkanda o'g'ilcha ham to'g'risiang hozir bu yerda ham mana shu yigirma beshta stanokka bitta bola bitta yigirma besh ta bitta bola qaraydi тем боле mana mu bular injiq стaнok u tomonda eski stanok shular ham bor agarda hammasi manaaqa avtomat stanok bo'lsa hmm. bundan o'ttiz besh qirqta stanok bemalol bitta odam ishlatadi o'ttiz besh uh qirqta odam bemalol ishlatadi -huh. aka mana har endi qiyinakadan seryo degan narsa bor seryo bormi topsa bo'ladimi yo'qmi hmm, to'ppa to'g'ri eng dolzarb muammo shu o'zi asli hmm, xudoga shukur mana man o'zim adashmasam shu o'n yildan o'tdi boshlaganimga o'n yil ichida bu ip sohasi bo'yicha ham hamma soha bo'yicha xudoga shukur o'zimiza nimalarimiz bor kontaktlar bor ishqila hammayog' ha. muammo bo'lmaydi o'zimiz hamma narsani qilib axta mahsulot o'zimiz ishlab chiqaramiz станой to'xtab qolmaydi klient bizdan станной oldimi станой to'xtashiga yo qo'ymaymiz aka no mabodo svet o'chib qolsa станной uh -huh. tarset to'xtab qolgandan keyin brak chiqmaydimi yo'q davom ettiradi asvet keganda keyi o'zi 'shda avom etadi udi sha erda ana davom etira demk o'sha namodi kechasi pul ekan dirsal svetda o'chib qolsa buni chiqib yana yurgizishshart emas o'zi svet kelsa ham yurib ketaveradimi yo'q svet kelsa faqat bu yerda zangar knopkani bosish kerak startni bosib qo'yish bu svet o'chib qolsa svet kelganda shunday chiqadi tir sarita bosib chiqibeadi shu bilan yana ishlayveradi yana davom etaveradi ya'ni raсход bo'lmas ekan chiqim bo'lmas ekan yo' rasxod bo'lish bo'ladi endi qanday holatda deylik mana bu yerda puxlar to'planib mana shularga tiqilib qoldi ip uzib yubordi ana shunda keyin o'sha braka chiqadi demak batlarni badlarni ha ha o'shaning uchun bir ikki uch kunda bir marta tozalab turiladi ha bitta ikki uch kunda tozalab u ham tozalash nima bir minut yo bir yarim minut vaqt ketadi xolos bir minut bir yarim minut sexga yuraylik man ko'p odamga akada hozir ko'rsatdilar bizlarga mo'sha sta упаkovkа qilib yangi свежий turibdi mana u sotilmaydi aka yo'q bular eski сталнойlar o'sha ikki ming o'n ana shunaqangi stаной bilan bular do'slar qishga hozir o'zi aslida qishga bir uy bosardik har yili hozir zapasimiz shu xolos уже mana sovuq tushyapti sezon keldi sezon keldi уже qishni kunda yoz zapasimiz yo'q mana bu ag'da ko'rsating toshkentdan olamiz hattoki biz pechatкani toshkentdan olib kel sotamiz o'zlaring ishlab chiqarishga ulgurmasdan ha o'sha ulgurmasdan mana sha yerdana toshkent печатк qo'yamiz do'stlar mana bu yerda umid akada sklad bor ekan hozir ochib ko'rsatdilar manye to'xtang ochmang dedim shor qilib qo'yibyuboraiz dedim videosini mana ipeklar <laughs> ko'pchilik ipeydan topaolamanmi yo'qmi <laughs> bormi yo'qmi deyishgandaa bu yerda ham bemalol qancha miqdorda kerak bo'lsa akam o'zlari yetkazib beraman dedilar mana bu mana станнойlar mana shu стаnoy nechta sстаноy bor <laughs> aka hozir bu yerda o'n to'qqizta bor <laughs> и tashqarida yana bor aka m' do'stlar mana pachka упаковка hali bag'ni buza buzmay qo' man mana shu turishdi salafanda turibdi salafan haligi ko'p odam iphoneni salafandi ochishni yaxshi ko'radi kimdir mana stanoda ham salafanni ochishni yaxshi ko'rsa mana пожалуйста aka buni o'rnatish nimalari qiyinmi qiyin emasmi yo'q misol uchun mana deylik kimdir bir dona olib man ishlatib ko'ray deydi ana shunaqa odam mana yaqinda xorazmdan ikkita olib ketishdi kelishadi bir kun mana shu yerda biz ochib 'z xohlasalar o'zlarini ochamiz ochib o'rnatib shu yerda o'zlari ishlatishadi ana undan keyin o'zlari mukammal bo'lishadi keyin bizni keragimiz qolmaydi shuni telefon qilishadi stana chiqrib yuboring deyisa sia yuboramiz o'zlari yig'ib boshida shu yerda maktab sifatida o'rganib ketishi mumkin xohlasa menga kerak bu yerda ir ikki soat xohlasa bir hafta qolib ishlabhi bemalol joy bor boshqa bor ho'p narxini aka o'sha ikki ming sakkiz yuz dollar dedim narsami ha endi agarda ko'p olishsa dastavkasini qilib beramiz misol uchun deylik to'rtta eng kami to'rtta da bo'lsa dastavkasini qilib e, beramiz xudo xohlasa narxini ham skidka qilamiz narxini ham skidka qilib e, berasiz chunki bir dona olgan odam ham to'rtta olgan odam ham bizi e, nima deydi telegramda постоянно aloqada turamizda o'rganib guno'c inshaalloh o'zi bu o'lmaydigan biznes ekan do'stlar o'zim ham qiziqib turibman sabab e, uyga ayollarga ham qilib to'g'ri rekanbemalol misol e, uchun rishtonda bitta bola işte, qilib berishdi o'sha uchta qo'yishdi uyda ayollar ishlatadi bir haftada pechatka to'planadimi bir haftalik olib chiqib hosmiylarga tarqatib kelishar ekan ha tarqatib keladi sotadi pul bor shunaqa mo qurilishlar hozirgi договор qurilishlar bilan договор qilib qo'ysa qurishilar o'zi ham katta olishaveradi shunaqa misol uchun mana toshkentda bittasi bor imzoga sotadi biz besh yuz so'm foyda qilib turgan bo'lsak u sakkiz yuz so'm foyda qiladi har bitta man besh yuz foyda haqida gapirib qoldingiz demak bitta nimadan besh yuz so'm foyda qoladi bir jup pеchатkadan besh yuz so'm bir kunda necha jup tikadi bir kunda uch yuz jup uch yuzib tikadi mana shu yigirma to'rt soatda yigirma to'rt soatda uch yuzib endi aka buni haligi yigirma to'rt soat to'xtamay ishlayveradimi bemalol umuman to'xtatmas kerak to'xtatmasangiz ishlayveradi soqa keltiraveradi bundan tashqari do'stlar orqa tomonimizna kim ko'rgan bo'lsa akada buni ham reklama qilib ketaveraylik mana bunaqa тверка ishlab chiqarishar ekan buni ham sotasizlar a aka buni ham sotamiz o'zimiz ishlab chiqaramiz xohlasalar mana станойi ham qo'yib ishlat buni ham sizlar sotasizlar bu nechi pul manuni hozir optimga sotis to'rt ming bir yuz so'm to'rt ming bir yuz so'm optim narxda sotilga cheksiz miqdorda qilib berasizlar ho'p станной nechi puldanbor misol uchun mana o'sha ro'paramiz turibdi staoa ana shu stanй sakkiz yarim ming dollar и keyin unga qolip olinadi bu станноyda mebelni <mimle> guli bo'ladmi oyoq kiyim bo'ladmi hamma narsa chiqarasiz ha, pokindan lюбой narsani ishlab chiqarsa bo'ladi ha, hattoki whatsapp sedinka moshina sidinka qizig'i yo'q nimachi серело bu yerda seryo o'zgaradi qolip o'zgaradi bo'ldi seryo bilan qolip o'zgaradi sr topsa bo'ladi bo'ladiстана lekin bitta turadibtta tura. bir yuz ikki yuz xil narsa quyadi do'stlar mana sizlarga birdaniga emas bitta ikkita biznes işte endi narigisia ko'proq pul ekan <laughs> lekin u ham daromadli biznes chunki qurilish mahsulotlari doimiy ishlaydigan mahsulot xohlasangiz mana endi unga manimcha erkaklar bo'lishi kerak albatta bunisiga perрcчатka ishlab chiqarish biznesiga ayollarni o'zi ham bemalol ishladi ayolingizi ham bitta maktab o'quvchi o'g'ilchangizni ham qo'yib qo'sagiz manimcha uni ishlatib ketib maktabga borib kelib yana ko'rib qo'ysa bo'ladimi shunaqa aytdimu bitta babina qo'yisha uh soat uch soat ishlarini qilib uch soatda ishini qilib kelib yana kelib babina o'chirib turib almashtirib qo'ysa bo'ldi to'ppa to'g'ri вообще mah zo'r ekan do'stlar ekranda umid akani nomerlarini yozib qo'yapman bemalol akaga aloqaga chiqaverasizlar oybek qosimov kanalida oldim desangiz chiroyli qilib o'zlari o'rgatib nima qilib beradi aytganimdeki kommentariy gumbullatamiz eng zo'r kommentariyga bir oyda bir marta eng ko'p layk qilgan komentariyaga o'zim от души yuz dollar qilib sovg'a qilib beraman rahmat sog' bo'linglar